Assalomu alaykum Yevropa gaz klientlar obunachilarimiz. Bugungi obzorimizda Traverse avtomobiliga trapa o'rnatganimizni obzor qo'yamiz va qo'yilgan jihozlarni ko'rsatib o'tamiz. Avtomobilimizga Yevropa gaz brendi bilan Ejito 48 blok upravleniyasidan 2 dona o'rnatib berganmiz. Tamasita Nordic Expert reduktorimizni o'rnatib berganmiz. Termoturkalarni 8 lik balondan tortganmiz. Adnorazli filtr, moyish filtrlarini so'roqqa qilib beramiz. Ikki tomonda 3 tonalik barakuda injektorlarni montaj qilib berganmiz. Avtomobilimiz 90 ga sistemasi bilan ishlaydi va balon qo'yishga juda katta bir ahamiyatga ega bo'lasiz. Avtomobilimiz bagaj qismiga 54 litrlik gaz balon o'rnatib berganmiz. O'zini ochga tushmaydigan klientlarimiz uchun qarab turinglar. 54 litrlik gaz balon o'rnatib berganmiz. Bloger motorlar original, tayyorlanuvchi mazalasi qilganmiz va termoturkamiz 8 lik bilan reduktorgacha tortib borganmiz. Жить в комфорте, подвинься, позвольте.